ta'sir qilsa yetib so'zlarim. Shod bo'lardi kulib ko'zlarim. Har bir ishni qilar chog'ingiz, qiyomatni eslang do'stlarim. Ko'z yashaydi kiprik ostida. Sinalgaymiz ko'rik ostida. Hatto siz ko'prik ostida qiyomatni eslang do'stlarim. O'ta oling yomonga kulib. Ahvoliga duoda bo'lib. Ta'ma qilmang yaxshilik qilib. Qiyomatni eslang do'stlarim. Bolingizga qo'shib zaharlar. Kechdan tortib shomu saharlar haqqingizni shilsa rahbarlar. Qiyomatni eslang do'stlarim. Harom yerdan naqd foyda chiqsa, boqmang dunyo ahli hovliqsa. Hech kim ko'rmas joyida ayniqsa. Qiyomatni eslang do'stlarim. Gar kimgadir qilsangiz savob. Undan fisq bo'lsa gar javob. Bu dunyoda bo'lmagay hisob. Qiyomatni eslang do'stlarim. Haqiqatdan xo'p tonsangiz ham. Haqiqat deb ko'p yonsangiz ham. Ko'p kuyinmang aldansangiz ham. Qiyomatni eslang do'stlarim. Omonatdir. Omonatdir jonlaringizdan. Iymon kulsin qonlaringizdan. Eng quvonchli onlaringizda. Qiyomatni eslang do'stlarim. Sof yashasin hatto javob bor. Yomon bo'lsa aniq azob bor. Suyak chirir ammo hisob bor. Qiyomatni eslang do'stlarim. Uyingiz 3 qavatda bo'lsa, qo'shnilardan nurni berkitsa, mablag'ingiz ko'payib ketsa, qiyomatni eslang do'stlarim. Yoki birov sizga kulmasa, og'ringiz qo'lga olmasa, cho'ntakda bir tiyin qolmasa, qiyomatni eslang do'stlarim. Bu ikki yo'l sizdan begona. O'tsangizda yashab mardona, yursangiz ham o'rta miyona, qiyomatni eslang do'stlarim. Yoniq tursin ko'ngil chirog'i, chidang chissa o'g'il qiz dog'i. Farzandni ham erkalar chog'i, qiyomatni eslang do'stlarim. Ulug' tutib ul bosgan izni, hayot biling ul yashar kezni, boshda tutib volidangizni, qiyomatni eslang do'stlarim. Dunyo uchun buncha ham kuymang, muvaffaqdir mangu deb so'ymang, otangizga tik qarab qo'ymang. Qiyomatni eslang, do'stlarim.